O'zbekiston Respublikasi Prezidenti kiberjinoyatlarni tezkor aniqlash, davlat va fuqarolar manfaatlarini samarali himoya qilish ishlari samaradorligini oshirishga qaratilgan ikkita muhim hujjatga imzo chekdi. Axborot texnologiyalari yordamida sodir etiladigan jinoyatlarga qarshi kurashish faoliyatini yanada kuchaytirishga qaratilgan chora-tadbirlar to'g'risidagi hamda ichki ishlar organlari tizimini raqamli transformatsiya qilish bo'yicha kompleks chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorlar bilan ayni sohadagi ishlarni yangi bosqichda davom ettirish uchun huquqiy asos yaratilmoqda. Hozirgi sharhimiz aynan shu haqda. Ma'lumotlarga ko'ra, so'nggi 5 yilda dunyo miqyosida kiber jinoyatlar soni 2 barobarga oshgan. Jinoyatchilarning jahon iqtisodiyotiga yetkazayotgan zarari 2015-yilda 3 trillion dollar bo'lgan bo'lsa, bugunga kelib 10,5 trillion dollardan oshmoqda. Bu vaziyat har qanday mamlakat uchun tashvishlanarli holat. O'zbekistonda vaziyat qanday? Raqamlarga qaraydigan bo'lsak, mamlakatimizda 2020-2024 yillarda kiber jinoyatlar 68 barobarga oshgan. Ya'ni 2020-yillarda 18 turdagi jinoyatlar uchragan bo'lsa, bu ko'rsatkich hozirga kelib 62 turdan oshdi. Yanada tushunarli bo'lishi uchun aytadigan bo'lsak, jinoyat holatlari 800 tadan 58 mingtaga ko'paydi. Holat tashvishlanarli, shundaymi? Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan bu turdagi jinoyatlarni tezkor aniqlash, davlat va fuqarolar manfaatlarini samarali himoya qilish maqsadida bir qator tadbirlar amalga oshirilmoqda. Xususan 2025-yilning 5-mart kuni korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha Milliy kengashning davlatimiz rahbari boshchiligida o'tkazilgan kengaytirilgan yig'ilishida mavjud qonunchilik va tartiblarni takomillashtirishga oid galdagi vazifalar belgilab berildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining axborot texnologiyalari yordamida sodir etiladigan jinoyatlarga qarshi kurashish faoliyatini yanada kuchaytirishga qaratilgan chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori bu boradagi ishlarni yangi bosqichda davom ettirish uchun huquqiy asos vazifasini o'taydi. Принятием постановления президента Prezident qarorining qabul qilinishi jamiyatga qonun chiqaruvchi va ekspertlar doirasiga, olimlarga muayyan muhim siyosiy signalni yuboradi. Ya'ni axborot texnologiyalari orqali sodir etilayotgan jinoyatlarga qarshi kurashish uchun kompleks chora-tadbirlarni amalga oshirish vaqti keldi. Bu sohada tegishli normativ-huquqiy hujjatlarni ishlab chiqish masalalari juda dolzarb va keng qamrovlidir. Xususan, yaqin orada axborot texnologiyalari vositasidagi jinoyatlarga qarshi kurashish to'g'risidagi qonun ishlab chiqish va qabul qilish ustuvor vazifa sifatida belgilanmoqda. Tahlillar shuni ko'rsatmoqdaki, respublikamizda axborot texnologiyalarini, axborot tizimlarini jadal raqamlashtirish siyosati amalga oshirilishi bilan bir qatorda milliy segmentimizda kiber xavfsizlik tahdidlari ham parallel ravishda o'sib bormoqda. Bular jumlasidan firibgarlik yo'llari bilan shaxsga doir ma'lumotlarning o'g'irlanishi asosiy tahdidlardan bo'lib qolmoqda. Bunday sharoitda ichki ishlar xodimlarining axborot texnologiyalari imkoniyatlaridan keng foydalanish bilan bir qatorda ular yordamida amalga oshirilgan jinoyatlarga ham qarshi kurashish vazifasi turibdi. Shu o'rinda bugun qabul qilingan qarorda asosiy ustuvor vazifalar sifatida ichki ishlar organlarini raqamli transformatsiya qilish va uning kiber xavfsizligini ta'minlash, jinoyatlarga qarshi kurashish yo'nalishida sun'iy intellekt va axborot texnologiyalar imkoniyatlaridan keng foydalanish vazifalari ko'zda tutilgan. Qaror bilan Ichki ishlar vazirligi kiber jinoyatlarga qarshi kurashish yo'nalishida vakolatli organ etib belgilandi. Shunisi borki, bugun kiber jinoyatlardan asosiy jabr ko'rayotgan qatlam aholi va tadbirkorlar. Ko'plab odamlarga axborot texnologiyalariga oid bilimlar, kichik tadbirkorlarga esa ma'lumotlarni himoya qilish uchun resurs yetarli emas. Qarorda ayni masala hisobga olinib, mas'ul davlat organlari, tashkilotlar, banklar, to'lov tizimi operatorlari va to'lov tashkilotlariga kiber jinoyatlarning oldini olishga hamda aholining kiber madaniyatini yuksaltirishga qaratilgan barcha zarur choralarni ko'rish bo'yicha qat'iy javobgarlik yuklatilmoqda. Shuni ta'kidlash kerakki, kiber jinoyatlarga qarshi kurashish bo'yicha ushbu qaror mamlakatning investitsion sayyohlik salohiyatiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Tinchlik va uyg'unlik iqtisodiy barqarorlikning asosidir. Mamlakatingiz prezidentining sa'y-harakatlari tufayli yaratilgan O'zbekistonning har bir mintaqasidagi tinchlik muhiti mahalliy va xorijiy investitsiyalarni jalb etishda alohida o'rin tutadi. Chunki investorlar har doim o'z kapitalini barqarorlik mavjud bo'lgan hududlarga yo'naltirishni afzal ko'rishadi. Biznesni rivojlantirish uchun qulay sharoitlar yaratiladi. Bu esa o'z navbatida iqtisodiyotning o'sishini ta'minlaydi. Постановление президента к усилению борьбы кибербезопасностью стало основным
Prezident Shavkat Mirziyoyev tomonidan qabul qilingan kiberjinoyatlarga qarshi kurashni kuchaytirish to'g'risidagi mazkur qaror biz uchun quvonarli voqelik bo'ldi. Biz to'lov tizimi operatori sifatida ushbu tashabbuslarni qo'llab-quvvatlaymiz. Davlat, biznes va fuqarolik hamjamiyatining birgalikdagi sa'y-harakatlari natijasida muammolarga chidamli, mustahkam raqamli infratuzilma yaratiladi. O'zbekiston Respublikasida terrorizm, ekstremizm, narkotiklar, odam savdosi, korrupsiya, jinoiy daromadlarni legallashtirishga qarshi kurashishga doir alohida tarmoqli qonunlar mavjud. Lekin kiberjinoyatlarning tavsifi, turlari, javobgarlik choralari kompleks qamrab olingan yaxlit, to'g'ridan-to'g'ri ishlaydigan qonun mavjud emas. Bu ham o'ziga yarasha murakkabliklar tug'dirayotgani bor gap. Qarorda aks etgan vazifaga ko'ra 2025-yil yakuniga qadar axborot texnologiyalaridan foydalanib sodir etilayotgan jinoyatlarga qarshi kurashish to'g'risidagi qonun loyihasi ishlab chiqiladi. Endilikda qaror bilan kiber jinoyatlarning barvaqt oldini olish hamda ularni fosh etish samaradorligini oshirish bo'yicha alohida qonun loyihasini ishlab chiqish hamda yuridik shaxslar tomonidan kiber xavfsizlik talablariga rioya etmaganlik uchun shuningdek axborot texnologiyalari sohasidagi barcha jinoyatlar yuzasidan javobgarlikni kuchaytirish bo'yicha qonunchilikka o'zgartirishlar kiritish topshirildi. Banklar, to'lov tizimlari, to'lov tashkilotlari va boshqa tashkilotlarning axborot xavfsizligi va kiber xavfsizlik talablariga rioya etmaganlik natijasida yo'l qo'yilgan kiber jinoyatlar oqibatida kelib chiqqan moddiy zararni ular hisobidan undirish tartibi joriy etish belgilangan. Gohida fuqarolarning bank moliya tashkilotlari yaxshi himoyalanmaganligi uchun plastik kartalardan mablag'lar o'g'irlanmoqda degan gaplarni eshitib qolamiz. Lekin shu narsa aniqki, shaxsiy ma'lumotlar, ilovalarga kirish qoidalari uchinchi shaxslarga berilmasa, bu turdagi jinoyatlarni sodir etish imkonsiz. Diqqatingizni bir holatga jalb etmoqchimiz. Ichki ishlar vazirligi kiberxavfsizlik markazi ma'lumotlariga ko'ra, bank kartasi bilan bog'liq kiber jinoyatlarning 96% boshqa shaxs nomidagi kartalar orqali sodir etilmoqda. Ishonasizmi? Hatto ayrim kishilarning o'z nomidagi kartalarni jinoyatchilarga 200 dan 500 ming so'mgacha sotish holatlari ommalashmoqda. Qaror bilan o'z nomidagi bank kartasini kiber jinoyat sodir etishga foydalanishga bergan shaxslar uchun ma'muriy va jinoiy javobgarliklar belgilash nazarda tutilmoqda. Banklar tomonidan shubhali amaliyotlarni haqida huquqni muhofaza qiluvchi organlarga tezkor xabar berish tizimi yo'lga qo'yiladi. Markaziy bankda shubhali o'tkazmalarni aniqlash mexanizmi ishlab chiqiladi va ma'lumotlar almashuv tizimi orqali Ichki ishlar vazirligiga yuboriladi. Natijada fuqarolarni firibgarlik sxemalariga investitsiya kiritish va aldanib qolish holatlarini barvaqt oldini olinadi. Firibgarlik jinoyatlari, jumladan moliyaviy piramida orqali o'zlashtirilgan pullarning deyarli 80% qaytarishga imkoniyat paydo bo'ladi. Мы поддерживаем постановление президента Узбекистана. Biz O'zbekiston prezidentining kiberjinoyatchilikka qarshi kurashish to'g'risidagi qarorini qo'llab-quvvatlaymiz. Kiberxavfsizlik zamonaviy jamiyatning asosiy vazifalaridan biridir. Biz barcha davlat organlari, banklar, operatorlar va to'lov tizimlarining sa'y-harakatlarini birlashtirib, jinoyatlarni oldini olishimiz, aholining raqamli savodxonligini oshirishimiz mumkin. Shuningdek, biz O'zbekistonning kompyuter jinoyati to'g'risidagi Budapesht konvensiyasiga qo'shilishni qo'llab-quvvatlaymiz. Bu xalqaro raqamli dalillarni almashtirish kanallariga kirish imkonini beradi va transchegaraviy firibgarlikni tekshirishni tezlashtiradi. May oyidan boshlab biz muntazam ravishda bitta saytda banklar, fintech kompaniyalar va uyali aloqa operatorlarini yig'ishni boshlaymiz. Maqsad eng yaxshi tajribalarni taqdim etish, tajriba almashish va kiber tahdidlarga qarshi kurashning samarali usullarini birgalikda topishdir. Ma'lumotlarga ko'ra, dunyo miqyosida har yili taxminan 20-25 million kishi moliyaviy piramidalar qurboniga aylanadi. 2023-yilda moliyaviy piramidalar tufayli dunyo miqyosida yo'qotilgan mablag' taxminan 40 milliard dollarga yetdi. Afsuski, mamlakatimizda ham bu turdagi jinoyatlar salmog'i oshib bormoqda. Huquqni muhofaza qiluvchi organlardan olingan ma'lumotlarga ko'ra, 2023-yilda moliyaviy piramidadan 864 nafar fuqaro jabrlangan bo'lsa, o'tgan yili ularning soni 3,5 baravarga ko'payib, 3057 nafarni tashkil etgan. Qarorga ko'ra, pul mablag'larini va boshqa mol-mulkni jalb etishga doir noqonuniy sxemalar uchun belgilangan jazo choralari kuchaytiriladi. Shuningdek, hujjat bilan jinoyat sodir etishga axborot texnologiyalaridan foydalanish jazoni javobgarlikni og'irlashtiruvchi holat sifatida belgilanmoqda. O'zbekiston prezidentining yaqinda e'lon qilingan axborot texnologiyalari orqali sodir etilayotgan jinoyatlarning oldini olish bo'yicha qarori mening fikrimcha o'z vaqtida qabul qilingan va juda muhim ahamiyatga ega qarordir. Eng ko'p taassurot qoldirgan tomoni
bu banklar va to'lov tashkilotlari mijozlar hisobidagi aktivlarni himoya qilish bo'yicha mas'uliyatini oshirish haqidagi aniq ko'rsatmalar bo'ldi. Bu kabi maqsadli tashkiliy va texnik chora-tadbirlar kiberjinoyatchilikning oldini erta bosqichda olishga xizmat qiladi. Ushbu qaror ko'plab davlatlar uchun namuna bo'lishi mumkin. Axborot xavfsizligi global muammo bo'lib, har bir mamlakat bunga jiddiy yondashishi zarur. O'zbekistonni kiber xavfsizlik yo'lidagi muhim qadamlar bilan tabriklayman. Qaror bilan kiber jinoyatlarning barvaqt oldini olishga qaratilgan bir qator mexanizmlar joriy etilmoqda. Unga ko'ra, har oy yakuni bo'yicha eng ko'p kiber o'g'rilik holatlari qayd etilgan banklar va to'lov tashkilotlari ro'yxatini ommaga e'lon qilinadi. Markaziy bank tomonidan moliyaviy piramidalar haqida Ichki ishlar vazirligiga xabar beriladi. Har yili kiber madaniyatni yuksaltirish oyligi o'tkaziladi. Davlatimiz rahbari huquq-tartibot idoralari bilan birga tijorat banklari oldiga dolzarb vazifalarni qo'ydilar. Birinchidan, qarorda mijozlarning manfaati va moliyaviy xavfsizligi ustuvorligi belgilandi. Ikkinchidan, onlayn firibgarlarni tezkorlik bilan fosh etishga ko'maklash masalasida bank xodimlarining mas'uliyat va vakolati yanada oshirildi. Prezidentimizning qarori tijorat banklarining kiber jinoyatlariga qarshi kurash borasida huquq-tartibot organlari bilan hamkorlikni yanada yuqori bosqichga olib chiqadi. Qaror doirasida banklar, to'lov tizimi operatorlari va to'lov tashkilotlarining tranzaksiyalari bo'yicha ma'lumotlar yagona platformaga integratsiya qilinadi. Voyaga yetmaganlar tomonidan amalga oshiriladigan shubhali operatsiyalar haqida ota-onalar xabardor qilinadi. Kiber jinoyatlar sodir etish uchun o'zlarining bank kartalari haqidagi ma'lumotlarni taqdim etgan shaxslar reyestri yuritiladi. Tergov departamentidan olingan ma'lumotlarga ko'ra, jinoyatchilar tomonidan o'zlashtirilgan pullar o'rtacha 3 soatdan 24 soatgacha bo'lgan muddatda turli usulda qo'lga kiritilib, respublikadan olib chiqib ketilmoqda. Hujjat asosida kiber jinoyatlarni barvaqt to'xtatish va tezkorlik bilan fosh etish, shuningdek, pul mablag'larining respublika hududidan chiqib ketishini oldini olish bo'yicha qo'shma tezkor harakatlanish tizimi yaratiladi. Mazkur qarorda ko'rsatilgan vazifalarning amalga oshirilishi mas'ul davlat organlari, tashkilotlar, banklar, to'lov tizimi operatorlari va to'lov tashkilotlarining fuqarolarning kiber jinoyatlardan jabrlanib qolishini oldini olish hamda ularning moliyaviy savodxonligini mustahkamlash bo'yicha mas'uliyatni oshirishga xizmat qiladi. Qarorga muvofiq kiber jinoyatlarni tergov qilish sifatini oshirish maqsadida Bosh prokuratura hamda hududiy prokuraturalarda kiber jinoyatlarga qarshi kurashishda qonuniylikni ta'minlash bo'linmalari, shuningdek, huquqni muhofaza qilish akademiyasi tuzilmasida kiber jinoyatlarga qarshi kurashishga va raqamli tergovga ko'maklashish markazi tashkil etilmoqda. Mazkur tuzilmalar ichki ishlar organlarining mas'ul xodimlari bilan hamkorlikni yaxshilash, axborot almashuvini tezlashtirish va jinoyatlarni tergov qilish va fosh etishda qonunlarni bir xilda bajarilishi ustidan nazoratni kuchaytirishga qaratiladi. Bosh prokuraturada tashkil qilinayotgan yangi bo'lim va hududlarda tashkil qilayotgan guruhlarning asosiy faoliyati mana shu kiber jinoyatlarga qaratilgan jinoyatlarni fosh etish va oldini olishga qaratilgan bo'lib, hozir bizlarga aniq bo'lgan 60 dan ziyod turlari mavjud. Shuning uchun bularni doimiy ravishda malakasini oshirish va o'qitish ham mana shu qarorda ko'zda tutildi. Qaror bilan Huquqni muhofaza qilish akademiyasida kiber jinoyatchilikka qarshi kurashish va raqamli tergovga ko'maklashish markazi tashkil etilishi nazarda tutilmoqda. Kiber jinoyatchilikka qarshi kurash sohasida qonuniylikni ta'minlash bilan shug'ullanadigan tashkil etilayotgan tuzilmalarning barcha xodimlari 25-yil 1-iyulga qadar Huquqni muhofaza qilish akademiyasida maxsus qayta tayyorlovdan o'tadi. Achchiqni achchiq kesadi. Guvoh bo'lganingizdek, kiber jinoyatchilar jinoiy maqsadlarga erishish uchun sun'iy intellekt va axborot texnologiyalaridan foydalanmoqda. Endi vositalardan jinoyatlarni aniqlash va oldini olishda ham keng foydalaniladi. Bunda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining ichki ishlar organlari tizimini raqamli transformatsiya qilish bo'yicha kompleks chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori ayni muddao. Qarorda ichki ishlar organlari tizimini 2025-2027 yillarda raqamli transformatsiya qilishning ustuvor yo'nalishlari belgilab berildi. Ya'ni ichki ishlar organlarining ma'lumotlar bazasi va ma'lumotlarni qayta ishlash markazlarini sun'iy intellekt texnologiyalari asosida yagona tizimga birlashtiriladi. Yuqori malaka va intellektual salohiyatga ega mutaxassislardan iborat bo'lgan raqamli jamoa shakllantiriladi hamda jinoyatlar va ma'muriy huquqbuzarliklar statistikasini inson omilisiz yuritiladi.
Mazkur qaror bilan ichki ishlar sohasida jamoatchilik xavfsizligini ta'minlash, jinoyatchilikka qarshi kurashish bo'yicha bir qancha vazifalar belgilab olingan. Jumladan 2025-yil, 2027-yillar davomida ichki ishlar organlarini raqamli transformatsiya qilishning 4 ta asosiy yo'nalishlarini belgilab olganmiz. Bu yo'nalishlarning birinchisi barcha axborot infratuzilmasi, ya'ni axborot tizimlari, ma'lumotlar bazasi, ma'lumotlarni qayta ishlash markazlari ma'lumotlarini sun'iy intellekt texnologiyalari asosida yagona tizimga birlashtirish. Ikkinchi yo'nalish bu sohani malakali mutaxassislar bilan ta'minlash maqsadida raqamli yoshlar bazasini yaratish. Принятое постановление президента Республики Узбекистан о цифровизации органов внутренних дел O'zbekiston Respublikasi Prezidentining raqamlashtirish to'g'risidagi qarori mamlakatimizda raqamli texnologiyalarni joriy etishga mas'ul bo'lgan barcha bo'linmalar ishini yagona boshqarish tizimini tashkil etish va mexanizmlarning aniq yo'nalishlarini belgilab berdi. Mazkur hujjat ijrosini ta'minlash yuzasidan biz Ichki ishlar vazirligidagi barcha raqamli tashabbuslar va monitoringni va muvofiqlashtirish funksiyasini o'z zimmasiga oladigan loyihalar ofisini tashkil etdik. Muhimi shundaki, har bir raqamli tashabbus har bir chorakda vazir darajasida nazorat qilib boriladi. Bu esa o'z vaqtida mavjud muammolarni aniqlash va ularni tezkorlik bilan hal etish imkoniyatini yaratadi. Qaror bilan ichki ishlar organlarida zamonaviy axborot texnologiyalarini joriy etish va axborot xavfsizligini ta'minlash bo'yicha ustuvor loyihalar ro'yxati, hududiy ichki ishlar organlarida raqamli infratuzilmani shakllantirish bo'yicha ustuvor loyihalar ro'yxati. Shuningdek, aholiga 10 ta davlat xizmatini proaktiv va kompozit shaklda ko'rsatish dasturi, ichki ishlar organlari axborot tizimlariga integratsiya qilinadigan 20 ta idoralarining ma'lumotlari ro'yxati, ichki ishlar organlari faoliyatiga sun'iy intellekt texnologiyalarini tatbiq etish va rivojlantirish konsepsiyasi tasdiqlandi. Markaziy Osiyo mamlakatlarida raqamli transformatsiya jarayonlari jadal sur'atlar bilan kechmoqda. Bu o'zgarishlar fuqarolar va iqtisodiyot uchun yangi imkoniyatlar yaratayotgan bo'lsa-da, kiberjinoyatchilik xavfi ham shunga mos ravishda ortib bormoqda. So'nggi 5 yilda O'zbekistonda internet orqali sodir etilayotgan jinoyatlar soni 10 barobarga oshgani kuzatildi. Ushbu tahdidlarga qarshi kurashish maqsadida Prezident Shavkat Mirziyoyev kiberxavfsizlik masalasini davlat siyosati darajasiga ko'tarish va bu yo'nalishdagi ishlarni faollashtirish haqida qaror qabul qildi. Aholining raqamli savodxonligini oshirish esa kiberjinoyatchilikka qarshi kurashda eng samarali vositalardan biri sifatida ko'rilmoqda. Mazkur tashabbus fuqarolarni zamonaviy tahdidlardan himoya qilishga qaratilgan muhim qadam hisoblanadi. Hujjat asosida Ichki ishlar vazirligi raqamli texnologiyalar va huquqiy statistika departamenti va uning hududiy bo'linmalari tashkil etiladi. Departamentning bevosita rahbari Ichki ishlar vazirining o'rinbosari hisoblanadi va uning zimmasiga departamentga qo'yilgan vazifalarning samarali amalga oshirilishi bo'yicha shaxsiy javobgarlik yuklanadi. 존경하는 우즈베키스탄 동료 여러분. Qadrli do'stlar, ichki ishlar tizimining keng ko'lamli raqamli transformatsiyasiga yo'l ochgan prezident qarori qabul qilingani bilan samimiy tabriklayman. Mazkur hujjat 2027-yilgacha aniq ko'rsatkichlarni belgilaydi. Vazirlikning barcha axborot resurslarini sun'iy intellektga asoslangan yagona ekosistemaga birlashtirish, yuqori malakali raqamli jamoani shakllantirish, huquqiy statistikani to'liq avtomatlashtirish va kiberxavfsizlikning yuqori darajasini ta'minlash, inson omilisiz yuritiladigan statistika, real vaqtda kriminogin vaziyatni tartibga solish, profilaktika tadbirlarini tezkor rejalashtirish va resurslarni aniq taqsimlash imkonini beradi. Eng muhim jihat infratuzilmani modernizatsiya qilish va raqamli loyihalar ofisi hamda IT kadrlarni rag'batlantirishga, loyihalarni moliyaviy barqarorligini ta'minlashga qaratilgan maxsus jamg'armani tuzishdir. Ishonchim komil, yangi qaror jinoyatchilikka qarshi kurash samarasini oshiradi. Fuqarolarga ko'rsatiladigan xizmatlarni yanada shaffof va tez amalga oshirishni hamda O'zbekistonni raqamli xavfsizlik sohasida mintaqaviy yetakchiga aylantiradi. Qarorda belgilanganidek Ichki ishlar vazirligi huzurida yuridik shaxs maqomiga ega bo'lmagan raqamli loyihalar ofisi faoliyati yo'lga qo'yiladi. Bunda Raqamli texnologiyalar vazirligi raqamli loyihalar ofisiga tegishlicha malakali ekspert va mutaxassislarni biriktiradi. Sun'iy intellekt texnologiyalarini tatbiq etish bo'yicha ustuvor loyihalarni to'laqonli amalga oshirishda har tomonlama ko'maklashadi. Jamoat xavfsizligi sohasida ham an'anaviy usullardan chetlashgan holatda texnologik yechimlar orqali muammolarni hal qilish kundan kunga zarurati tug'ilmoqda. Jumladan ushbu qarorda ham aynan texnologik yechimlarni rivojlantirish asosiy e'tiborga qo'yilgan. Birinchi navbatda bunday yechimlarni
topish uchun jamoat xavfsizligi va jinoyatchilikka qarshi kurashish sohasidagi asosiy muammolar oshkor qilinadigan va ushbu muammolarga tezlik bilan texnologik yechimlar topiladigan ideaton va hakaton tadbirlari tashkil qilinadi. Ushbu tadbirlarda yoshlarimiz muammolarga o'zlarining innovatsion yechimlarini taklif qilishadi. Shundan so'ng ushbu yechimlar orqali yangi startaplar yaratiladi va ular inkubatsiya dasturlari, akseleratsiya dasturlarida o'zlarining bilim va ko'nikmalarini oshirib, kengayish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Shuningdek, sinov tariqasida Toshkent shahri va Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmalari tuzilmalarida ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari, raqamli texnologiyalar va huquqiy statistika xizmati boshlig'i lavozimi joriy qilinadi. Tumanlararo raqamli texnologiyalar bo'linmalari tashkil etiladi. Xulosa qilib aytganda, mazkur hujjat bir-birini to'ldiradi. Ya'ni bank kartalari bilan bog'liq talon-tarojlarning barvaqt oldini olish va ularni fosh etish natijadorligining oshishiga, ichki ishlar tizimi faoliyatini raqamlashtirish, transformatsiya jarayonlarini jadallashtirish xizmat qiladi.